Assalomu alaykum, Bozor olam kanalining hurmatli obunachilari. Akalar, mana katta qo'zi emas yoki ikki tish emas. O'shani o'rtasida katta-katta qo'zilarni olaman degan akalarimizga Qurbonlikdan keyin kakraz mana shunaqalarni tashlash rosa odamlar so'raydi. Shunaqa variantidan keldi. Bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idamiz, ya'ni do'stim Sherzodbekning xonadoniga kelganmiz, xo'rasiga. Akalar chiroyli qilib syomka qilib qo'zilar zo'ridan kelgan. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Arzon olib keladi, qo'ylarniki eng sifatligisini zo'rini olib kelishadi. Xudo xolasa hammamizga shunaqa qo'ylar nasib qilsin. Qo'ylar akalar mana ko'rib turganingizdek shakka o'tib qolibdi. Bular ha shakka. Do'stim, bular o'sha 8 oylik, 9 oylik qo'ylarda, bular to'xli bo'lgan o'zi. To'xli bo'lgan. Ha, suyagi qotib, o'sha anaqalarini, pastlarini, namchiklarini ham ko'rsatsangiz, o'sha ajrab yotibdi, o'zi qo'chqor bo'lib yotibdi. Qo'zi bo'lsa kichkina bo'ladi, ha, shunday, ha. Gap bo'lishi mumkin emas. Noyabrski qo'zilar bular, 100%. Noyabrda qo'zilar. Noyabrda qo'zilari bular. Nechta keldi общий, nechta qo'y chiqadi do'st? Общий 80 ta oshiqroq qo'y chiqadi. 80 ta oshiqroq qo'y bor. Shunaqa do'st. 85 dan oshiqroq qo'y bor. Xudo xolasa aloqaga chiqasiz, yo'lida qilib beriladi. Bu soni nechta buni birinchi Buni soni do'stim 18 ta. 18 bosh. 18 dona. 18 dona, hammasi sog'lom, ha, pichmasi yo'q ichida. Yo'q, hammasi sog'lom, yo'talgani, bir yemaydigani yo'q. Somonni yeyapti jonivorlar bor, nushu chiqazmasdan. Chunki bular suyagi qotib bo'lganda qaytmaydi bu qo'ylar, faqat oldiga ketadi, rosa yemini beradigan qo'ylar. Xudo xolasa garantiyasini berasiz. Garantiyasini bir hafta 10 kun xudo xolasa garantiyasi bor. Bular qancha deysiz do'stim narxi? Bularda do'stim hammasi bir joyda bo'lsa, bularda 18 tasini 3,5, 38 bunaqasini keragi yo'q. Kallalarni ham ko'rsating do'stim qo'ylar, chunoq ekan. Chunoq ekan, qo'ylar. Kallalar qo'chqor bo'lib bo'lgan. Akalar videoda mana qo'ziga o'xshab ko'rinadi, lekin akalar qo'ylar katta akalar mana. Bo'ylarini ham do'stim telefonda qo'y bir xil ko'rinadi-da, o'shancha bo'ylarini ham o'lchab qo'yaylik, ha. Eng pasti, eng kattasi qilib o'lchaymiz bo'ylarini ham do'stim. Mana metr akalar, uni qarang aka, 80 pils chiqyapti-yu qo'ylaringiz. O'sha liboyini ushlab tort ushlab ko'rsat, eng pasti ham 75 chiqaveradi qo'zilarni. O'sha tanlamasa tastasi ushlab qo'yadi. Kallalarni ko'rsatib ketadi. Ko'p chinog'i ko'p ekan akalar buni ichida. Do'st, kallalarni ham ko'rsatib keting. Kallalarni ko'rsat. Qo'chqor bo'lib bo'lganda jonivorlar. Uzunligini qarang bu qo'ylarni. Oyog'ingni to'g'rila, mana shunday tursin-da. Ana akalar metrni ko'ryapsiz, mana. Mana qarang, mana 80 ekanda. Do'stim, 75 plusga beraman qo'ylarimni. 80 dan 80, 75 bo'lmasa kerak, bitta yarim chiqib qolsa 75 plusga olsin qo'ylarni. 5 cm, 5 cm bonus qo'yasiz ekan. Ha, xudo xolasa 5 cm, 5 cm bonusi bor do'stim. Maza qilib boqsin shuni. Ama 100% baraka topadigan suyagi qotgan qo'zilar, unda qarang qo'zilar emas. Do'stim qo'zilarni ko'ring. Bular akalar so'lib qoladigan qo'y emas hozir. Katta ekan ama. Beli o'zi qo'zilar zo'r keldi. O'sha bo'ylarni o'lchaylikchi. Bo'ylarni o'lchab qo'yaylik. Tashlab metrga. Ha, akalar. Ko'ryapsizmi? 79 80 kelyapti. Do'stim qo'zilar to'xli qo'zi, telefonda qanday ko'rinyapti bilmadim. Katta qo'zilar. Ke bemalol tepasiga ko'rishaveradi. Metrda aka devorga o'lchab bilib olaverasiz. Do'stim qancha narxi? Do'stim bularni 3,5 3,5 bunaqa narxi yo'q. Bitta narx aytaman, ammo bo'ladigan narxni aytaman. Bir joyda olishsin, Samarqandgacha dastavkasini qilib beraman. 3 million 200 ming so'mdan bir joyga baraka do'stim. Mashalloh. Ana. Maza qilib olib boqsin. Ammo o'tadigan joyi yo'q do'stim. Xohlasin tepasiga kelib ko'rib olsin, xohlasin telefonda ko'rib olsin. Shokolad narxi yo'q. Qo'zilar yaxshi. Aybi suyagi zo'r, badani o'rta badan. Unaqa semiz dumbasga yerga yaqin qo'ymas. Ha, bu endi tarbiyalaydigan ekanda bular do'stim, endi boqadigan ekan. Endi boqadigan ekan. Qo'ylar ko'ring. Qo'ylar ko'ring, bu odam bo'y yetmaydi ham bu jonivorlar. Ana qo'zilar. Zo'r qo'zilar hammasi, baraka topadigan qo'zilar. 3 million 200 ming so'mdan akalar mana. Vobshe zo'rdan. Ertaboqda qo'z sezon boshlanganda 3,5 tepasida kichkina-kichkina qo'zilar boshlanadi-yu. Ko'chatigan bularni qarang. Haqiqiy go'shtni olishda olib boqing aka, keyin rahmat, Hayotjon rahmat desiz keyin. Qo'ylar ammo haqiqatdan zo'r. Zo'rini olib kelsin, ko'z tegmasin. Do'stim ko'rib turibsan, mana shuni sovliqlari ham kelgan. Yo'q, shuni elitalari, xuddi mana shu bo'ylari ham, shu sifati ham, mana shunaqa katta yirik sovliqlari ham kelgan. Belgili yilda bunaqa sovliq kelgan yo'q. Xudo xolasa yaxshi. Kuziga, avgustga 100 qochadigan variantlari bor do'stim. Bosaveradigan joyiga ketdi, bo'lsam akalar. Qo'zilar ko'ringlar. Oling. Mashalloh. Menga bosh yo'qsa akalar. Ana qo'zilar. Gazli qo'zilar hammasi, jonivorlar suyagi zo'r. Kelib ko'ringlar akalar, saroyga kelib qolsangiz Sherzodbek nomeri o'sha 93 liga nomeringiz ham 003 40 40 40 40 kelasiz aka ko'rasiz mana qo'ylar haqiqatdan dagar ekan lekin. Mana o'lchab. Akalar uni qarang, sovliqlarni qarang, mashalloh. Bir kishi olsa, vash oyoq qo'llari zo'r ekan bularni ham. Dumbalarni qarang mana. Tavsiya qilaman akalar, 100% tavsiya qilaman, oling mana, sovliqni zo'r ekan. 20 tami? Do'stim 23 dona bulardi soni. 23 ta. Ha. 23 ta. Buning ichida aka 4 ta chunog'i bor ekan. Chunog'i ko'p ekan mana. O'ta tez ko'payadi chinoq. Mana qo'yda qarang, mana chinoqda. Kattaligini qarang, mana uni. Bular kuzga 100 qochadigan ekan-da. Do'stim, bularni avgustga o'ylanmasdan qo'chqor qo'shishaveradi. Mana haqiqiy to'xli bo'lgan 7 oylik, 8 oylik sovliqlar mana. O'sha haqiqiy realniysi mana. 7-8 oylik haqiqatdan ham. Ana qo'zilar. 23 ta. Do'stim, buni qanchaga berasiz buni? Bitta o'zim og'aynim bor so'rayotgan, o'shanga tavsiya qilib yuboramiz, balkim obunachilarimiz olar. Do'stim, ana qo'ylar. Kim birinchi telefon qilsa tirsin, buni qarang. Jonivorlar. Buni qarang. Kattani qarang. Qo'ylarni hammasi o'zi baquvvat qo'ylar. Birorta ichida bir bo'lmag'ir qo'y yo'q, xudo xohlasa. Bularning onalari va metrajlimi deymi bularda? Bularning onalari metrli qo'ylar. Shunaqa o'xshaydi. Qo'chqorlar bilan bitta joyda yurgan qo'ylar, do'stim. O'lchangchi buni do'st. Mana qarang, qo'chqor. Qo'chqorni qarang. Dumbani qarang. Do'stim, buni o'lchab qo'yaylik, ha? Ha. To'g'ri shunaqa. Realniy video bo'lsin. Ha, aka. Ha, naborot qiling. Biz u nagi tomonni qiling, nagi tomonni. Aylantiring. Qanday bunday qilma? Yo'q, bunday emas, do'stim, mana to'g'ri o'zi mana. Mana 20, 30, 40 bo'lib ketyapti mana. Ha, bo'ldi, buni 80 da bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. 75, 76. Sog'liqni qarang endi. Jonivor. 23 ta. 23 ta do'stim. 23 ta akalar. Udari. 23 ta. Danaga mana. Zo'ridan deganlarga akalar tirsilatlar turing. Do'stim, bular narxini endi, narxida gap. Narxi bilan maqtanaylik. Bularni o'zi asli 32 o'sha qo'chqorlarni bir xil narxda qo'ymoqchi edim. Kimdir aytishi mumkin, qo'chqor bilan teng bo'lmaydi deb. Sovliqda ham o'ziga yarasha ishqibozi bor, o'ziga yarasha sovliqda ham yaxshi pul bo'ladi. Bu qanday o'ziga chopon berdi buni? Bilgan odam biladi. Bunga pul kerak ekan do'stim. Pul zarur ekan. Qo'chqorlar bilan bir joyda sotaman, pul kerakligi uchun deb oldik. Asli bermaydi bu qo'ylar do'stim. Bermaydi qo'zilarni. Qo'zilar haqiqiy to'xliga o'tib bo'lgan qo'zilar. Jonivorlarni ko'ring. Oyoq qo'li uzun. Hamma yog'i joyida qo'zilardi. 23 tasini qancha qilib beramiz? Ayting. 23 tasini do'stim, uni haligi o'zi asli aytyapman, qo'chqor narxida qo'ymoqchi edim. Kimdir aytishi mumkin, ha, qo'chqor bo'lmaydi sovliq, lekin bu sovliqlar avgustda qochsa, qochadi 100%. Qo'chqorni qo'shsa. O'sha qo'chqorlar shular tug'adi-da. Bular avgustda qochadigan bo'lsa, dekabr, yanvarda bu qo'zilar o'z-o'zidan narxi 4,5 million, 5 million bo'ladi. Undan qimmat ketadi. Ha, birinchi tug'imda elita bular. Unaqa haligi bo'lmag'ir jaydari qo'ymas bu. Bo'ladigan narsa. O'shaning uchun do'stim, bularni hammasi bir joyda bo'lsa, 3 million so'mdan Samarqandgacha dastlabki qilib beraman do'stim. Gap yo'q. Akalar, 3 million so'mdan. Bosor degan joyi 3 million so'mdan Samarqandgacha to'xli 8 oylik qo'zilar akalar, hammasi sog'liq. Oling mana. Birorta dumbasini ham ko'rsating do'stim, birorta ko'tini yopgan, ko'ti osilgan qo'y yo'q. Uniki yo'q ekan haqiqatan. Hammasi yaxshi qo'zilar. Молодец, dehqonga ham rahmat. Shu darajagacha olib kelibdi. Ancha mehnat qilgan bunga. Ha, do'stim, buni mehnati o'zidan o'zi bo'lmaydi. Do'stim, mana qo'ylarni ko'ring. Mana qo'yni ko'ring. Mana qo'yda liboy joyda, liboy joyda mana qo'yni ko'ring. Liboy joyda narxi bu qo'yda 4 million so'm hozir ham. Metrda oyoq ikki qo'llab ushlagan metrda oyog'ini bittasini pastdan, bittasini tepaga qilib, oyog'ini qo'yib var qo'ydi. Taqma qiling, ko'tarib olyapti oyog'ini qo'y. Mana bosdi endi. Bo'ldi. Ana shunday qiling, bo'ldi, ana shunday tursin, bo'ldi. Ha, jonivor. 75 ekanda. 75 da do'stim bu ham. Qo'zilar oyoqli qo'zilar, unaqa telefonda qo'y bir xil ko'rinadi-da, o'shaning uchun metrni ko'rsatib qo'yyapmiz. Bular 70 lik qo'zi emas akalar. Yo'q, yo'q, buning ichida 70 lik qo'zi yo'q do'stim, xudo xolasa. 70 dan baland qo'zilar. Bosing. Birinchi telefon qilgan odam solib ketadi lekin buni. Birodarlar, mana keyingilari xudo xolasa qo'chqorlari. Bularning puli yengil akalar. Lekin do'stim, shulardan bir qora bir yurgan qo'y. Uncha-muncha qo'ylar solishtirsangiz ancha arzon akalar mana shu qo'ylar. Olinglar lekin tavsiya qilaman. 100% akalar xudo xolasa tavsiya qilinadi. Soni 19 ta. 19 ta do'stim. Bari qo'chqor. Bari qo'chqor. Hammasi qo'chqor akalar. Bular bo'ylari ham akalar. Suyaklari to'lgan qo'chqorlar bular. 70 ligi yo'q bo'lsa kerak bunda ham, ha? Yo'q. Bitta yarim bo'lib qolmasa 70 lik qo'zi yo'q. 75 gacha bo'lgan. 70 ga olishaversin, mayli ana. Bo'yida tortishmaymiz do'stim. Qo'yni o'zi kelib ko'rsin. Qo'yni ko'rgan odam o'zi bittada biladi qo'yni. Qanchadan deymiz bularni? Qo'ylar suyagi qotib bo'lgan. Do'stim, bularda 3 million unaqa narx yo'q. Bularni yengil qo'yaman. Obunachilaringiz mazza qilsin. Bularda hammasi bir joyda bo'lsa 2 million 800 ming so'mdan ketdi bular ham do'stim. Gap yo'q. 28 unaqa 29 unaqa yo'q, narx yo'q do'stim. Ana 2 million 800 dan. 2 million 800 ming so'mdan olsin, olgan odam bir maza qilib baraka topib boqsin bu qo'ylarni. Hammasini olsa xayriga o'tasizmi? Telefon qilsin o'tib beraman. Ha, o'tib berasiz, ha? Ha, xayriga o'tib beraman. Aytganim bo'lmasin bo'lsa. O'tib beraman do'stim. Qo'zilarda hammasi zo'r qo'zilar. Gazli, hamma tomoniga to'g'ri kelaveradigan qo'zilar. Do'stim, bular terib olibsiz bularda, ha? Suyaklari qotib bo'lgan. Ha, terib olganmiz Terib do'stim. olingan ekanda. 200 ta qo'yni ichidan shu 100 salkam 100 taga yaqin qo'y terib olganmiz. Yaxshi yaxshi bo'ladi. 2 million 800 ming so'mdan bosib oladigan joyi. Like turing. 19 ta Xudo xohlasa keyin rahmat aytasiz. Hayajon rahmat deysiz, aniq. Ana, gap bo'lishi mumkin. Ana kallalarni ko'rsating jonivorlar. Birontasini bir yo'tali, burni oqqan, og'zi murni yara chaqasi yo'q ekan akalar. Uyga boradi, uyda pulni sanab beraverasiz. Quvib ket. Sovliqlarni birodarlar mana kichikrog'idan puli yengildan deganlarga. Bular kichkina bo'lsa, bu ham rosa kichkina emas. Hozirgi qo'ylarni oldida kichkinalik qiladi, xolos kattalar Ularni oldida kichkinalik qiladi, lekin boshqa nisbatan Partiyasi bitta shular bilan, ha? Bitta joy oylikda farqi bor. Bular 4 oylik. 4 oylik. 4 oy, 4,5 oy atrofida. 5 oyga o'tmagan hali. Aytib qo'yaylik, o'shalar bilan bir joyda yurgan qo'y. Buning ichida ham chinog'i bor mana. Chinog'i. Ko'pida chinog'i bor ekan o'zi. Qo'chqorni zo'rini qo'shgan ekanda, qo'chqor metrdan baland, qulog'i chinoq ekanda. Chinoq qo'y nimaga unaqa qo'shgansizlar desam, chinoq qo'y ves olishga zo'r bo'lar emish. To'ppa to'g'ri. Shu gapni tushunadi besh. Semirish ham tezda keyin. Semirish tez bo'lar ekan. Keyin qandaydir haligi angus novvoslar bo'ladi. Shunaqa. Ashunga o'xshagan qo'ylar bo'lar ekanda. To'g'ri, mana shu gapni eshitgan. Vesti yaxshi bo'ladi, tez zo'r bo'lar semiradi. ekan. Bitta soni nechta dedingiz? 12 dona do'stim bular. 12 dona hammasi sog'liq. Hammasi sog'liq. Hammasi bitta partiya akalar mana. Qanchaga beraveradi do'stim bularni? Do'stim bularni o 26, 27, 2,5 ham yo'q. Do'stim, vaqt o'tkazmaylik, issiq kunida bo'ladigan narxini aytaman. Xolos tepasida kelib ko'rib olsin. Hozirgi bundan oldin chiqqan buni opalari deylik, opalari bundan bir xil ko'rinyapti, bilinayotgan bo'lsa. U bilan buni ancha farqi bor. O'shanda telefonda qo'ydi farqi bo'ladi, bekorga aytilmaydi-da. Bir xil ko'rinaveradi. Katta qo'y ko'rinmaydi uncha telefonda. To'g'ri. O'shaning uchun do'stim bulardan kichikroq varianti bu. Kichik, u bilan buni ancha farqi bor. Aytib qo'yaylik. O'shanga narxida ham yaxshigina farq bo'ladi. Bularda hammasi bir joyda Toshkentgacha dastavkasi bilan bir joyda olsa, taqalgan joyi 2 400 ming so'mdan bo'lsa, bobaraka olsin. Berdim. U 2,5 bunaqa narx yo'q. 24 dan bir joyga, ha? 24 dan bir joyga bo'lsa berdim do'stim qo'zilarni. Samarqand viloyati. Bir xil qo'zi. Bir ichida bir past baland yo'q. Mana. Aka bosib oling. Ko'chatchalar jonivorlar. Narxini akalar o'ta zo'r aytyapti mana. O'rtog'im bunaqa qimmat aytmaydi. Videoni oldin gaplashamiz. Bo'lishini ayting deymiz mana. 2 400 ming so'mdan aka. Olib borib beriladi. Hammasi sog'lom, g'ubori yo'q. Hamma qo'y chiqqan qo'ylar hammasi bir joydan kelgan ekan. Bir joyda qo'y hammasi. Lekin Xudo xohlasa yaxshi baraka topadigan qo'ylar ekan. Eng asosisi sog'lom, suyaklari buzuq, katta-katta qo'ylar bo'ladi mana. Chakana katta qo'y bo'lmaydi mana shular. Kalta oyog'i kalta yerga yaqin qo'ymas ekanda. Uzunligi ham bo'yi. Lekin do'stim qo'ylardi bunday qarasin, qonniga e'tibor bering. Hammasi qorinli qo'y. Shunaqa ekan. 4 son qo'ylar ekan. Ha, shunaqa. Unaqa haligi qonni yo'q, qonni ichiga tortgan qo'ylar emas. Qorni o'zi bunday ko'rsa oysimon bo'lib qolgan qo'ylar. Yaxshi qo'ylar. Pastga tushib qoldi haqiqatan ham, gap yo'q. 9 dona akalar qo'chqorchilardan ular. Ular ham semiz ekan, qarang. Bu kichinargan sari bu xunuklashtirib chiroyli bo'lyapti ular, ha? Ko'chatda anaqa haligi besifat qo'y yo'q, xudo xolasa do'stim. Bular ham shular bilan bir joyda yurgan. Mana buni ham chinog'i bor. Hammasida chinoq bor ekan. Chinog'i bor do'stim. Chinog'i bor qo'ylar. Bir shu hozir nechta qo'yib keldim dedingiz? 80 ta oshiroq, 80 ta bo'lsa bir 25% chinog'i bor ekan, ha? Bor, chinog'i bor. Bir joyda qo'y hammasi. Lekin menga yoqadi chinog'i bor. Unaqa yig'ma qo'y emas do'stim, bexijolat. Qo'ylar yaxshi qo'ylar. 9 tani qanchaga beradi do'stim qo'chqorlarni? 9 tasini bir joyda hozirgi urg'ochilar narxida bu ham ketdi. O'zi asli 26 dan qo'ymoqchi edim. Ras arzon bo'ldi, arzon bo'lsin. Bugun obunachilaringizning kuni bo'ldi. Gap yo'q. 2 million. Ha, mayli qo'chqor bo'lsa ham berdim. 24 dan ha? 24 dan ketdi bir joyda do'stim. Mana 2 million. Ammo dastavkasini do'stim Toshkentgacha qilib beraman. Toshkentgacha qilib berasiz. Qolgan joyga kelishilgan holda beramiz do'stim. Yo'q. Toshkentgacha dastavkasi bilan 2 million 400 ming so'mdan. O'ylanmasdan bosib yuboradigan joy do'stim. O'ylanmagan qo'y emas bu. O'ylanib o'tirguncha tugaydi bular. Tugaydi o'ylanish. O'ylanguncha tugaydi haqiqatan ham. 2 million 400 dan semiz ham akalar, qorni ham Sherzodbek aytganda qorni ham osilib qoldi bular. Shunaqa, qorni bor qo'ylar hammasini. Значит, yaxshi edi deb qo'ylar akalar. Nomerlar o'sha 93lik 003 40 40 telefon qilaverasizlar. Ikkinchi nomer ham bormi? Ikkinchi nomerimiz ham bor. 94li. Aha. 053 47 47. 47 47 akalar. Ikki oyga maloqaga chiqishaveradi. WhatsApp, Telegramlar bor. Akalar yo'lda qilib beriladi akalar. Xudo xolasa. Hech qachon aytganiga sotmagan. Kelsangiz odamni yuzsiga akalar jicha-picha lahtagini to'g'rilaveradi. Keling xudo xolasa. Salomat bo'linglar, ketkizgan vaqtingizga rozi bo'lasiz. Ko'rishguncha. Instagram